bunaqa pulga bunaqa uyni aniq topa olmaysizlar agar topsanglar man o'sha joyni tekinga reklama qilib beraman to'rt sotixli yer maydoniga ega qurilgan uyimiz qaranglar yer razmeri kengligi o'n metr uzunligi qirq metr bo'ladi endi kiraverishni ko'radigan bo'lsak kattagina avtomatik darvoza asosiy eshik hovlini chap burchagida bitta hojatxona qoldirilgan va bu yoqda biza katta yashil hududni ko'ramiz endi binoga keladigan bo'lsak o'n metrga o'n sakkiz metr binoyimiz tushgan yer to'lasi ham yaxlit mana hovlidan ham tushsak bo'ladi uyni ichidan ham tusak bo'ladi birinchi qavatga kirganimizda kattagina keng hol katta mehmonxona va yotoqxona санuзел qishki osh xona bo'lsa ikkinchi qavatimizda umumiy hisobda uchta yotoqxona va yana ikkita санузл bo'ladi binoni tepasida yana katta terrasasi bor biza bo'lsa hozir uyimizni orqa hovlisiga o'tamiz ketdik qishki oshxonadan shundoq chiqishimiz bilan buyoq bi tarafda yozgi oshxona qilish uchun joyo ko'rasizlar orqa hovlini kengligini ko'ryapsizlarmi devorlarni qalinligiga bitta e'tibor beringlarda keyin mana mana bu terraamizdag bitta katta xonani ko'ringlar buyoqgacha plita qo'yishibdi boru mana bu yerda katta biza terrasani ko'ramiz voy mazza qilib oilaviy ovqatlanib o'tiriladigan joy ekan lekin bu uyimizdan ikkita yonma yon qurilgan akamiz o'zlarinikini hozir bitirayotgan ekanlar sergeli tumani uzumzor mahalla mo'ljal ahmadjo'jani shundoq orqa tarafidagi mahallalar bo'ladi akalar bir yuz oltmish to'qqiz ming dollar so'rashyapti uy haqiqatdan baquvvat zo'r qilib qurilgan bosadigan joyi pastda uyi qurgan akani nomerlarini yozib qo'yamiz ulgurib qolinglar